Zebnisoba oxirgi vaqtlarda internet tarmoqlarida bir jumla ko'plab aylanadiganligini guvohi bo'ldik. Ya'ni negativ va pozitiv fikrlar. Ko'p psixologlar tomonidan negativ fikrlamang, pozitiv fikrlang degan gaplarni eshitdik. Umuman negativ va pozitiv fikrlar o'zi nima aslida? Siz bir yomon voqeani guvohi bo'ldingiz. O'g'rini ko'rdingiz. Juda ham bir sizga yoqimsiz, jamiyatga manqurt bir insonni qilmishini guvohi bo'ldingiz. Qanaqa qilib pozitiv fikrlaysiz? Qanaqa qilib o'g'riga yoki aytaylik nomi yomon ayolga yoki qizga yoki o'z xodimini adolatsizlik bilan boshqarayotgan rahbarga qanaqa qilib pozitiv bo'lish mumkin? Ya'ni o'sha rahbarga, o'sha o'g'riga, o'sha nomi yomon, xulqi yomon ayolga yoki erkakka bergan munosabatingiz aslida sizning jamiyatga bergan munosabatingizdir. Va albatta to'g'ri. Nima noto'g'ri? Agar siz o'sha qizga qarab sen yomonsan desangiz va nafrat tug'ilsa, bu nafrat sizni himoyalovchi qobiz hisoblanadi. Men unday bo'lmayman degan jirkanish va unga nisbatan o'z nafratingizni bildirish bu sizni himoya mexanizmingiz hisoblanadi. Bu degani nafrat bilan jirkanish bilan o'sha qizni, o'sha o'g'rini, o'sha rahbarni yomon ko'rish bilan yurursak to'g'rimi? Albatta noto'g'ri. Yoki o'sha rahbarga qarab men sendan albatta pozitiv taraflar topaman. Qayerdan topasiz? Nega o'zingizni aldaysiz? Ya'ni negativ fikr va pozitiv fikr bizning munosabatlarimiz xuddi oq va qoradek. O'sha yomon otliq inson bo'lmasa, yaxshi otliqni qayerdan bilasiz? O'sha o'g'ri jamiyatda bo'lmasa, siz qaysi standartlar bilan to'g'rini, to'g'ri haqida o'zingiz to'g'ri ekanligingiz haqida fikrlay olasiz? Mana o'ylab ko'ring, bir dona ham dunyoda o'g'ri yo'q. Siz to'g'ri ekanligingizni qayerdan bilasiz? Ya'niki, negativ fikrlama, pozitiv fikrla degan gap noto'g'ri bo'lib chiqyapti. Unda qanaqa fikrlash kerak? Unda sog'lom fikrlash kerak. Sog'lom fikrlash nima degani? O'sha o'g'riga, o'sha rahbarga, o'sha noloyiq insonga, o'sha duobat bo'lgan farzandga nisbatan bergan bahoingiz va uni asosidagi jirkanishingiz, nafratingiz, rad qilishingiz, yomon ko'rishingiz bu sizni himoya mexanizmingiz. Ammo o'shanga qarab o'zgartira olmayman. Men u o'g'rini o'zgartira olmayman. Uni qonun o'zgartiradi. Uni jamiyat qonuni o'zgartiradi. U bilan shug'ullanadigan ichki ishlar xodimi butun dunyoda o'ziniga taalluqli bo'lgan xodim bor. Mening ishim o'shani o'zgartirishga mas'ul bo'lgan insonlarga, jamiyatga o'z fikrimni bildirish va xavfsiz yashashimni yo'lga qo'yish. Shu insonlardaqa bo'lmaslik uchun, men bo'lmasligim uchun, mening farzandlarim bo'lmaslik uchun nima qilishim kerak degan savolga javob berishingiz sizni sog'lom fikrlashingizdir. Ya'ni siz o'sha o'g'rini ko'rib, uyingizga nafrat, jirkanish, o'sha noloyiq ayolni, noloyiq erkakni, o'zini farzandini boqmayotgan yoki tashlab ketgan yoki uni juda ham qattiq urgan otani ko'rib, onani ko'rib nafratlandingiz. Men unaqa bo'lmayman degani sizni nafratingiz. Endi unaqa bo'lmayman degan nafratni uyga olib kelib olib, undan qutula olmaslik esa sizda sog'lom fikrlash yo'qligidir. Ya'ni biz negativ ham fikrlashimiz, pozitiv ham fikrlashimiz to'g'ri. Faqat o'sha fikrlarimizga qarab sog'lom fikr paydo qilishimiz bizni komil inson, komil shaxs bo'lishimiz uchun qadam ekanligini dalolat beradi. Ya'ni siz pozitiv fikrlaganingizda
o'sha insonga o'xshamoqchi ekanligingizni, o'sha voqeani ichida yashash sizga baxt berishini tuyasiz. Negativ fikrlaganingizda bu bebaxtlik ekanligini, buni ichiga o'zingiz ham, farzandingiz ham, kelajagingiz ham kirmasligini idrok qilasiz. Va undan qo'rqib ketasiz, undan jirkanasiz, undan nafratlanasiz va faqat sog'lom fikrlasangizgina, yo'q, men unday bo'lmasligimga ishonaman. Men bu adolatsiz rahbarga o'z fikrimni aytaman, yoki ketaman, yoki bo'shayman, yoki o'zgartiraman, yoki o'zgartira olmayman, ammo sog'lom fikrliman. Sog'lom tanamni, sog'lom ruhiyatimni, sog'lom kayfiyatimni saqlab qolaman deb sog'lom fikrlashingiz sizning kuchingizdir. Bizdagi negativ fikrlar, obsessivni расстройство, ya'ni yopishqoq fikrlar diagnozi bizga qo'yilishiga sabab bo'lishi mumkinmi? Negativ fikrlar agar real bo'lsa, real negativ fikrlar bo'lsa, ya'ni siz qo'shningizni uyda baqir-chaqir ovozini eshitdingiz va otasi yomonda bolani haqoratlayapti degan sizga sizni qalbingizni bir jarohat beruvchi fikr keldi. Miyangizga fikr keldi. Hozir borsammikin, urishsammikin, oldin ham urishib ko'rdim, foydasi bo'lmadi degan fikrlar keldi. Lekin ana shu qalbingizni og'rig'i va negativ fikr bilan endi u bola qanday yashaydi, bugun qancha kaltak yedi deb kechgacha yurishingiz bu sizni sog'lom ruhiyatingizdan dalolat beradi. Va o'shanaqa ko'p o'shanaqa ruminatsiya deymiz, bitta negativ fikrni miyada ushlab olib, to'xtovsiz yurish keyinchalik obsessiv kompulsiv buzilishlarga, ya'ni obsessiya degani yomon fikr degani, kompulsiya degani endi undan qutula olmaslik uchun bir qanday bir narsalar o'ylab topasiz. O'sha diagnozga olib keladi. Hammada ham emas, ammo inson o'sha negativ fikrlarga to'g'ri xulosa berib, ulardan qutulish, ularni o'zgartirish, fikrini o'zgartirish, fikrini chalg'itish, fikrini boshqa yo'nalishga burish, o'zidan soqit qilish, unutish, psixolog sifatida emas, vrach sifatida aytsam, neyroplastika, miyani neyroplastikasini, ya'ni neyronlarimizni ichidagi o'zgarishlar paydo qila olishimizni ta'minlash obsessiv kompulsiv buzilishga, yopishqoq fikrlar nevroziga, miyamizdagi ruminatsiya, ya'ni to'xtovsiz aylanuvchi sizga befoyda fikrlarni to'planib qolmasligiga olib keladi. Siz har doim o'yling, nima uchun fikrlayapsiz, nima uchun to'xtata olmayapsiz? To'xtatishingizga nimalar kerak? To'xtata olmasangiz, nima qilishingiz kerak? Deb o'zingizni fikrlaringiz haqida fikr yuriting. Fikr haqida fikr yuritish, hozir qanday fikrlayapman deb fikrlaringizga tashqaridan qarash metakognitsion terapiya deb atalib, shu insonni fikrlarini foydali fikrlash tarziga o'tkazishga olib keladi. Bu juda katta ilm. Men o'ylaymanki, bizning kanalimizga a'zo bo'ldingiz va yaqinlaringizga ham mana shu videoni jo'natdingiz. Nima uchun yomon fikrlardan tez qutulish kerakligini sirini bilib oldingiz. Oxirgi vaqtlarda, nafaqat oxirgi vaqtlarda, ko'p holatlardan beri mana shu internet tarmoqlarida juda ko'plab psixologlar tomonidan aytiladi, fikrlaringiz koinotga boradi va siz o'ylagan narsalar amalga oshadi degan fikrlarni, hatto psixologlar o'zlarining kurslarida ham bu narsani odamlarga ma'lumot sifatida berishdi. Umuman juda ko'p eshitdik. Bu narsa qanchalik to'g'ri? Odamning o'ylagan fikri qanaqadir darajada koinotga borishi va bu narsani amalga oshishi hayotida. Men hurmatli YouTube kuzatuvchilariga va meni muxlislarimga aytaman. Mana bu nima? Bu ruchka. Bu ruchka emas. Bu fikr. Bu qachondir bir insonni fikri bo'lgan. Qachondir ruchka haqida, yozish haqida fikr, yozish haqida fikrlar bilimi, yozuvchi qalamlar, yozuvchi taxtalar, yozuvchi bo'yoqlar va oxir oqibatida bizga tanish, butun dunyoda bor mana shunday ko'rinishga kelgan. Ya'ni
qachondir mana shu ruchka fikrdan boshlandi. Ammo uni borliqqa intilishi, borliqqa e'tiborishi degan so'zlar bu bizning e'tiqodimizda va psixologiyada yo'q. Psixologiya fikrlarni nomaterial, ya'ni yo'qlikdan borlikka olib kelishini tushuntirib beradi. Qachondir bu ruchka bo'lmagan, bu fikr bo'lgan. U yillar davomida bittasini fikri, ikkinchi insonning fikriga, ikkinchi insonning fikri, uchinchi insonning fikriga ulanib, bo'yoqlar haqidagi bilimlar jamlanmasi, bilim deymiz endi uni. Bilim deymiz. Qani, mana shu bo'yoqlar, ko'k bo'yoq, qizil bo'yoq, siyoh bo'yoq, qotmaydigan bo'yoq, flomaster bo'yoq degan bo'yoqlar bilimi, sinmaydigan ruchka, ko'p ishlatiladigan ruchka, bir martalik ruchka, aytaylik, o'quvchi ruchkasi, qo'lda og'ritmaydigan ruchka, o'yinchoq sifat ruchka kabi yana ko'p bilimlar bilan, ko'p fikrlar bilan, ko'p fikrlar jamlanmasi foydali bilimlarga aylanib, mana shu ruchkaga olib kelgan. Va agar buni diniy mavzuga bursak, borliq so'zini qaysi e'tiqod, qaysi din ishlatadi, men bilmayman. Ammo Qur'onda Josua surasida aytadiki, osmon dedi, senga muhtojdir deydi. Josua surasi 13-oyatda aytadi, osmon senga muhtojdir deydi. Ya'ni insonga osmondagi qancha sizni ko'zingiz ko'rmagan yulduzlar muhtoj ekan. Qanaqasiga muhtojligi joyi bor desa, u senga bo'ysunadi. Senga sani xizmatingga bo'ysunadi deydi. Va o'sha Yusuf Hamadoniyning osmon jismlari va koinot haqidagi risola degan kitobida sizning fikrlaringiz koinotga borib yoziladi va koinotdagi o'sha yulduzlarni konfigurasiyasi o'zgarib, yerda taqdir o'zgaradi degan ma'lumotlarni o'qiganman. Bir so'z bilan aytganda, unaqa chuqur qatkadir yetib boradi, qabul bo'ladi degan gapni o'rniga sizga tushunarli bo'lgan fikrlash doirasida fikrlashingizni so'rab qolardim. Mana shu ruchka qachondir fikr bo'lgan va ruchkaga aylangan. Sizni oldingizdagi farzandingiz qachondir fikr bo'lgan? Qachondir fikr bo'lgan sizni farzandingiz? Men farzand ko'raman, men turmushga chiqaman degan fikrdan boshlangan. Turmushga chiqqaningizda esa men ona bo'lgim kelyapti, men ona bo'la olaman degan fikr paydo bo'lgan va u fikrlarni asosida siz ona bo'lgansiz, farzandli bo'lgansiz. Ya'ni o'sha fikrlar sizni hayotda turmush qurishingizga, keyin turmush o'rtog'ingiz bilan farzandli bo'lamiz degan kelishuvlarga va keyinchalik o'sha Alloh bergan rizq tufayli farzandli bo'lishingizga ham olib kelgan. Shunday qilib aytishimiz mumkinki, har bir narsa bu sizning fikrlaringizdan paydo bo'ladi. Sizning hayotingizda bir inson bormi? U kim? U sizning fikringiz. U sizning fikringiz jamlanmasi. Siz qanday fikrlisiz, sizning hayotingizga xuddi o'shanday inson kirib keladi. Va o'sha insonga qarab, bu mani fikrim desiz, ko'p narsa sizga namoyon bo'ladi. Ko'p narsa sizni miyangizda anglashlarga sabab bo'ladi. Sizning qaysi tur ma'noda to'g'ridan to'g'rimi shu gap? Endi biz faqat koinotga boradi deb talqin qilmasdan boshqacharoq yo'l bilan talqin qilishimiz kerak. Qaysi tur ma'noda uni to'g'ri tushuncha bilan aytsak, bu gap to'g'riki, sizning fikrlaringiz sizning kelajagingiz, sizning fikrlaringiz, sizning sog'ligingiz, sizning fikrlaringiz, sizning irodangiz, sizning fikrlaringiz, sizning ertangi kuningiz, sizning fikrlaringiz, sizning harakatlaringiz va uning ichida iroda, niyat, maqsad degan tushunchalar mavjud.
Yuqorida aytib o'tdingiz, negativ fikrlar obsessiv kompulsivni rasroysvaga sabab bo'lishi mumkin kimlardadir. Xo'p, negativ fikrni sog'lom fikrga yoki o'sha aytilgandagi pozitivga o'zgartirish uchun nima qilish mumkin? Inson o'z fikrlarini o'zgartira olish bilimiga ega bo'lishi kerak. Ya'ni bir inson haqida bu yomon inson degan bir odam aytib qoldi. Yomon ekan deyishdi o'rniga nima uchun yomon? Qaysi taraflarini yomon dedi? Shu taraflarini men bilamanmi? Keling o'rganib ko'rayik, kuzatib ko'ray degan fikrlarni sinash, fikrlarni rost ekanligini filtrdan o'tkazish qobiliyati bo'lsagina inson o'z fikrlarini o'zgartira olsagina u hayotda kashfiyotchi bo'la oladi. Aniqlik kirita oladi. O'z fikrini ayta oladi. O'z fikrini ayta olish degani fikrini o'zgartira olish degani. Rahbar bo'lish degan boshqalarning fikrini o'zgartira olish degan. Ya'ni inson avvalo o'zini fikriga rahbar bo'lishi kerak. Qaytandir kelib qolgan fikrlarga qul emas. O'sha fikrlarga qarab o'z xulosasini chiqarib, o'sha fikr noto'g'ri yoki to'g'ri, mening fikrim mamnaqa deyish o'zini fikrini o'zgartira olish qobiliyatidir. O'sha fikrni o'zgartira olgan insonlargina fikriga tanqid bilan qarab, men balki fikrim noto'g'ridir. O'sha fikrni o'ylab ko'ray qaytadan deyishgina o'sha insonni kuchi hisoblanadi. Xo'p, negativ va pozitiv fikrlar, sog'lom fikrlar haqida gaplashdik. O'zimman fikr qaysi joydan kelib chiqadi? Miyamizda qanaqadir shunaqa joy bormi? Qanaqa yuzaga keladi fikr? Qanaqa miyamizda fikr yaratiladi? Qanaqa qilib miyamizda fikr yaratiladi? Jarayon qanaqa kechadi o'zi? Bu savol ximiklarni ham, biologlarni ham, shifokorlarni ham, xususan psixiatrlarni ham juda ham o'yga solgan va miyamizni ichidagi nerv sistemasini va uning ichidagi neyronlarni, neyronlarning ichidagi ishlab chiqarilgan axborot tizimini o'rganishga sabab bo'lgan. Ya'ni bizning ichimizda qandaydir nervlar bor va u nervlar nervlarda axborotlar saqlanadi. Masalan, ko'ylaklar haqidagi axborotlar, sizning qiziqishlaringiz haqida, sizning hayotda ko'rgan xavfli vaziyatlaringiz haqida, sizning hayotda ko'rgan baxtli kunlaringiz haqida. Umuman, juda ham ko'p, milliard-milliardlab axborotlar miyangizda to'plangan. O'sha axborotlar sizga axborotni berib turadi. Masalan, siz otani ko'rsangiz, umuman otalar haqidagi axborotlar tizimiga kirasiz va ko'rgan, bilgan, eshitgan, hayotda duch kelgan ma'lumotlaringiz asosida hozirgi vaziyatga qarab umumiy bir xulosangizni aytasiz. Buni otini fikr deyiladi. Fikr assotsiatsiyalardan, hayotingizda ko'rgan, eshitgan, to'plagan ma'lumotlaringizga ulanib, shularda asosida umumiy xulosa tarzida mening fikrimcha degan bir xulosa keladi. Axborotlar tizimi hozirgi vaziyatga o'z munosabatini bildiradi. Buni fikr deb aytamiz. Bitta fikrni ikkinchi fikrga ulash esa maqsadli ulash. Masalan, ruchkangiz bor, xuddi shunaqa ruchka sotmoqchisiz va endi shunaqa ruchka sotib olish uchun nima qilishim kerak degan savolga javob beryapsiz. Buni otini o'y deyiladi. O'ylash deyiladi. Bitta fikrni ikkinchi fikrga ulab, oxir oqibatda shunaqa ruchkani o'zim ishlab chiqara olamanmi degan fikrga o'ylash orqali e'tibordingiz. Yoki e'tibor olmay qayerdadir to'xtadingizda, yo'q, men bunaqa ruchka chiqara olmas ekanman degan xulosaga keldingiz. Fikrlarni bir-biriga maqsadli ulash o'ylash deyiladi. O'yning oxiri o'sha sizni harakatga keltiruvchi bir kuchga aylanadi. Ya'ni fikr insonni harakatga keltiradi. Yoki shu
ruchkani sotib olishga erishasiz yoki shu ruchkani ishlab chiqarish haqida o'ylaysiz yoki shu ruchkani o'rniga sizga yoqimli boshqa ruchka olishga harakat qilasiz. Zebnus opa, kuchli yoki kuchsiz degan fikrlar bormi? Ya'ni kimdir kuchliroq fikrlaydi, kimdir kuchsizroq fikrlaydi degan gapni eshitganmiz. Qanchalik darajada to'g'ri bor? Qaysi insonni ko'rgani, bilgani, eshitgani, o'qigani, tajribasi ko'p bo'lsa, u insonni asoslanadigan bazaviy ma'lumotlari ko'p bo'ladi va o'sha inson keng qamrovli fikrlay oladi. Chunki ko'rgan, bilgan, eshitgan, o'qigan, hayotidan o'tkazgan voqea hodisalar 1 milliardta. Endi boshqa inson yoshidan kelib chiqib, o'qigandan, ko'rgan bilgandan, hayotda erishgandan kelib chiqib, uning informatsiyalar tizimi kamroq, aytaylik 500 millionta. Va albatta o'sha ko'proq ko'rgan, ko'proq hayotda bir narsaga erishgan insonning fikrlashishi keng qamrovli bo'lchi kuchli fikrga ega bo'lish deyiladi yoki mutaxassis fikri deyiladi va yuzaki yoki o'zini qo'rquvlaridan, o'zini ishonchsizligidan, umuman o'zidan kelib chiqib fikr berish kuchsiz fikrlash deyiladi. Kuchli fikrlagan inson yoki mutaxassis bo'lish kerak yoki o'sha vaziyatni mutaxassisi bo'lish kerak. Masalan, 10 ta farzandni dunyoga keltirgan ona farzandlarni tug'ishi va uni katta qilish bo'yicha ularni kasal qilmasdan, ularga kuydirib qo'ymasdan katta qilish bo'yicha yaxshiroq mutaxassis hisoblanadi. Bitta farzand tuqqan, o'zi shifokor, o'zi aytaylik bilimi bor vrach bo'lgan taqdirda ham bu ayolga solishtirganingizda bundagi ma'lumotlar hayot tarzi, 10 ta farzand ko'rish yo'llarini hisobga olganda bu ekspertroq hisoblanadi, u vrach bo'lgan taqdirda ham. Shuning uchun ba'zan aytiladiki, sen kimdan maslahat olayotganingga qaragin. Shu inson hayotda shu narsani bajarib, o'zi shu yo'ldan o'tganmi deyiladi. Ya'ni hayotda bir marta ham tug'magan vrachdan hatto unda ko'p ma'lumotlar, o'qish ma'lumotlari bo'lganda ham maslahat olish ba'zan 10 ta farzand dunyoga keltirgan onadan maslahat olish ustunroq turishi mumkin. Yana bir savol. Fikr genga ta'sir qilishi mumkinmi? Gendan o'tishi mumkinmi? Mana hozir aytdingiz. Misol uchun deylik, ota o'sha uzoq yillar davomida tajribaga ega, ko'plab bilimlar olgan, kuchli fikrli degan inson, uni hamma masalan 3 yoki 4 ta farzand bo'lsa, 4 ta farzand ham xuddi shunaqa kuchli fikrlay oladi degan narsani ayta olamizmi? Umuman olganda, insonni tug'ilishi bilan temperamenti birdaniga bilinadi. Kimdir tug'ilgan zahoti baqirgan, nima yig'lagan chaqaloq tug'iladi, mimikalari, harakatlari shiddatli, bu xolerik. Otasi ham shunaqa edi deydi, uyga chaqaloqda borganda, voy, otasiga o'xshabdi, otasi ham shunaqa chirillab keluvdi deydi. Va bu xolerikligidan dalolat beradi. Lekin onasi ko'p gapirmaydigan chim, ikkinchi farzand shunaqa tug'ildi. Va mundoq qarab turib, voy, menga shunaqaga o'xshatishdi, chaqaloqligimda 3 kunlab ham yig'lamagan ekanman deydi haligi ona. Ya'ni ularni temperamenti o'xshash bo'lishi mumkin. Ammo keyinchalik tarbiya oqibatida ular otadagi tarbiyani, otani qiziqqonligini o'ziga olib sal uyg'onishi mumkin yoki onani juda yuvoshligini ko'rib, bola onasiga qarab tarbiya olib, otasiga o'xshagan emas, ancha yuvoshroq, ancha sabrliroq, ancha vazminroq bo'lishi mumkin. Bu sizga aytib o'tgan o'zgarishlar fenotipik o'zgarishlar deb atalib, genga hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Ya'ni uni farzandi tug'ilganda uni geni o'zgarib ketmaydi. Gen degani o'zgarmas ma'lumotlar tizimi degani. Xo'sh, shunda
Bizni ta'sir qilmaydi. Ta'sir qilmaydi. Hozir gendagi o'zgarish, qarg'ishlar bor ekan, qarg'ishlar ta'sir qilar ekan, nima deydi, shu genini o'zgartirib yuborar ekan degan gaplar hammasi u hech qaysi bilimga to'g'ri kelmaydi. Agar u narsalar o'zgartirib yuborganda insonni hayoti yomonlashib ketaveradi. Ya'ni otasi baribir qandaydir noto'g'ri ishlar qildi. Bu degani bolasiga yuk bo'ldi. Bolasi noto'g'ri ishlar qildi, bolasiga yuk bo'ldi. 30 ta yukni ko'targan keyingi avlod umuman dabdala bo'lib ketishi kerak edi agar bu ma'lumotlar to'g'ri bo'lganda. Vaholanki unaqa emas. O'sha ba'zan kuchsiz otadan tug'ilgan farzand juda ham kuchli, irodali, dunyoqarashi keng bo'lganligini isbotlaydigan taqdirlar juda ham ko'p.